Assalomu alaykum ahli gruppa, yaxshimisizlar, sog'misizlar? Mana bu super ekstra hali preobrazhenniy oldida ko'rsatgandi, mana bu yerda 2 vosh, mana bu tomonda mana 2 vosh, voshni ham kattaligini qarang. Endi mana bu yerda yana mana 1 vosh, mana bu yerda mana yana 1 vosh, mana 4 vosh, mana u tagida turibdi, tagidagi bilan 5 vosh deylik, olib ham tashlay buni. Mana bitta shoxda 4 vosh super ekstra, bu ana shu preobrazhenniyadan ham oldin pishadi, pishish muddati juda erta ekanav, hosildorligi juda ortiq, keyin bularni immuniteti juda kuchli. Mana qaranglar, mana tanani 1 yilda shunaqa bo'lgan. Endi bizni damskiylarni ko'ramiz, qarang 1 yillik tanani. Mana bizni damskiylar ham tana kichkina, ham mana bularda uzum yo'q oq damskiylarda, ham mana kaltagan, mana uchlari sarg'aygan, juda nozik. Endi bizni uzumlar, mana bunisi mana super ekstra. Mana qarangda, yonida yana turibdi. Mana bu damski bu yerda qolib ketgan, bu super ekstra. Mana tokka chiqib, mana ikkitadan hammasida hosil. Buni ham kaltagidan olib borib qo'yaman. Preobrazhenniy super ekstra kaltaklari shu avatar gruppasida kimga zarur bo'lsa bekorga beriladi. Xohlasalar 50 tadan, xohlasalar 100 tadan olinglar. U olib ketsalaring bo'ldi.